Aziz opa singillarimiz, o'rtoqjonlar, qizlarjonlar, qaranglar, ustimdagi atigi 200 mingdan shunaqa осоленовый kofta yubkalar keldi, opalar, bizaga. Shunaqa yoqalari chiroyli, materiali muzdek, mana холодок degan yumshoq лёновый material и fasonni ko'ryapsizlar, judayam asal fasonda. Atigi 200 mingdan 48 dan 60 gacha bo'lgan razmerlarda ketdi. Yaqinroqdan ko'rsataman. Opajonlar, ko'ryapsizlar, shunaqa asal расцветка larda yaqinroqdan olib kelavering. Yubkalarini mana bunaqa qo'shataylik. Mana ko'ryapsizlar, asal kofta yubkalar, расцветка lari ham o'ziga mos asal расцветка larda. Mana bu расцветка ga nima deysizlar, opalar? Atigi 200 mingdan 48 dan 60 gacha mana shunaqa cho'pu, кирпич, mana shunaqa hamma бежевый, hamma расцветка bor xullas. Kelaverasizlar, 48 dan 60 gacha shunaqa asal kofta yubkalarimizni xarid qilib olsanglar bo'ladi. Material yozgi холодок, лён.